Bir vodiylik yigit tirikchilik qilish maqsadida Jizzax viloyati Forish tumaniga qovun tarvuz ekibdi. Fermer buva bilan yerning narxini tarvuz pishganda berishga 7 million so'mdan kelishibdi. Yigitning tarvuzlari chunonan katta bo'libdiki, har biri sandiqdek ko'rinish berarmish. Savdogarlar tilida aytganda, shabloni 20 kilodan ziyodroq tosh bosarmish. Kunlar o'tgani sayin tarvuzlarning vazni bir barobar kattalasharmish, narxi esa ikki barobar kichiklasharmish. Savdogarlardan sababini so'rasa, koronavirus tufayli hammayoq karantinligini takrorlashdan charchashmas emish. Shunda yigit hisoblab ko'rsa, daromadi qilgan sarf xarajatini zo'rg'a qoplayotganmish. Ne qilarini bilmay qolgan yigit erta tongda tarvuz paykaliga kirib, tarvuzlarga qarata shu she'rni aytib turgan yeri ekan. Tarvuzginam ahvolimiz tang qildilar. Fermer buva plan so'rab jang qildilar. Kelbating-ku sandiqlarga monand shaksiz, narxing esa kepaklarga teng qildilar. Tarvuzginam o'sib ko'kka o'rlab ketding. Kelin kutib qovun kabi to'rlab ketding. O'zim yemay axir seni boqqan edim. Peshonamni sho'rlab ketding. Tarvuzginam, nima topdim Jizzaxga kelib, o'tiribman keng dalada pushaymon yeb. Bozor yopiq, hamma yoqda karantin deb narxlaringni kepaklarga teng qildilar. Tarvuzginam, endi qayga otay seni, xaridorga ta'zim qilib sotay seni. O'zing davo bo'lmaysanmi viruslarga? Bozoringni kasot qildi Xitoy seni. Tarvuzginam, yurak bag'rim to'ldi qonga, saratonda yarashardin dasturxonga. To'xta, yo'llar ochilguncha pishmay turgin. Arzon ketib azob berma olimjonga. Tarvuzginam, eshitganlar kulishmoqda, pishmasingdan palagingni yulishmoqda. Ikki dehqon gap talashib nizo chiqsa, bir-birini tarvuz bo'ron qilishmoqda. Tarvuzginam, sen tufayli sindi kimlar, chora topmay qismatiga ko'ndi kimlar, bizga o'xshab pushaymonda yondi kimlar, narxlaringni kepaklarga teng qildilar. Tarvuzginam, bir yil ekib tavba qildik, kelin bilan 2 soat savdo qildik, bizga og'ir keldi miyos sichqon yili, xato qildik, juda katta xato qildik. Tarvuzginam, yorilguncha yo'talib ber, g'oyibidan narxlaringni ko'tarib ber. Mehnatimga rozi edim, hech bo'lmasa urug' bilan plyonkamni qaytarib ber. Tarvuzginam, nolimayman bo'lsin sog'lik. Hasratimiz aytib qildik vaqti sog'lik. Alloh bizni balolardan asrab yursin. Iymonimiz tark etmasa shudir boylik. Tarvuzginam, ahvolimiz tang qildilar. Fermer buva plan so'rab jang qildilar.